qilsan? Nimaga bolalarning gap-so'zlari kattalarga kulgili tuyuladi? Hayronmi? Balki bolalar gapirganda kattalar latif eshitgandek bo'lishsa kerak. Menimcha, ular bolalardan kattalarning gapirishini, kattalarning o'ylashini kutishsa kerak. Shuman Faxriyor, ha? Nimaga o'zi bu haqida gapirib qolding? Nima, sen gapirganingda kimdir ustingdan kuldimi? Agar ustingdan kimdir kulgan bo'lsa, menga ayt. Meni himoya qilasanmi? Yo'q, o'sha odamga rahmat aytaman. Islom hazil qilmagan. A bo'ldi Faxriyor, hazillashdim. Bo'l, xo'p, uzr. Yo, men ustimdan hech kim kulgani yo'q. Bugungi mehmonimiz shunday ko'rsatuvni olib boradi. Shunga o'ylanib qoldim-da. Kel bo'lmasa mehmonimizni studiyamizga taklif etamiz va savolimizning javobini ulardan eshitamiz. O'shanda seni ham boshing qotmaydi, meni ham ko'nglim tinchiydi. To'g'ri aytasan. Assalomu alaykum MTV Show kitsini intiqlik bilan kutib o'tirgan aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum. Bir hafta davomida biz shirin toy, mahmadona bolalarni sog'inib qolgan aziz muxlislar. MTV Show kits yana xonadoningizda. Bugun kim kelar ekan-a deb o'ylanib o'tiribsizlarmi? Sizlarni kuttirmasdan bugungi mehmonimizni sahnaga taklif qilsak. Kutib oling, iqtidorli xonanda, ajoyib boshlovchi hamda 2 nafar bolaning munis onajonisi Ruxshona opa! Osmon aksi, osmon aksi daryoda, gullar bo'yi, gullar bo'yi samoda, kabutardek charxurib, kabutardek charxurib, sevgi o'sha dunyoda. Hey, kabutardek charxurib, kabutardek charxurib, sevgi o'sha dunyoda. Bravo! Oyin! Assalomu alaykum Ruxshona opa. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum Ruxshona opa. Va alaykum. Iltimos, tez-tez joyingizni egallang, meni sizda gapim bor. Xo'p. Bosh ishlam qanaqa? Yana bir bor assalomu alaykum Ruxshona opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Yaxshi keldingizmi o'zi? Zo'r. Yo'lda chuqurlarga tushib kelmadingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Xuddi Mirshakar bilan Dostov Bidilayev ko'rganday bo'lmoq. Ko'plar shunaqa deyshadi, ko'plar. Sen Mirshakarga o'xshaysan, Faxriyor aytishadiki, sen Dostonaga o'xshaysan deyshadi. Yo'q, siz Mirshakardan chiroyliroqsiz. Mirshakar aka menga o'xshaydi, bilasizmi shuni? Menga o'xshash qiyin o'zi. Qancha kimga o'xshayman? Sam, siz Dostov Bidilayev soch bor paytda. Ha, to'g'ri. Mana bu choyimiz sizga. Rahmat. O'zimiz tayyorlaganmiz. Shuncha qani? Baho bering. Infeksionniy ketib qo'ymayman choy. Yo'q, zaharlamaganmiz. Rahmat. Sizni rostdan ham ismingiz Ruxshonami yoki haqiqiy ismingiz o'zingizga yoqmasdan Ruxshonaga almashtirib olganmisiz? Yo'q, haqiqiy ismim Ruxshon. Yo'q, men ishonmayman. Mana men masalan ma'lumotlarni o'qisam, siz 1994-yil, 21 mart kuni tavallud topgansiz. Nimaga aynan Ruxshona, Navro'z oy emas? Shu savol bilan men ota-onamga murojaat qildim-da bir 10 yil oldim. Xo'p. Endi Navro'zoy, Navro'zoy desa g'alati-ku, undan ko'ra Ruxshona chiroyli emasmi deb degan javob eshitdim. Sahnamizga estradamizning yorqin yulduzi Navro'zoyni taklif etamiz. G'alati-de. Amayla, amayla. Xo'p, siz bilan berlashmayman. Ruxshona, berlashmayman. Ruxshona, Ruxshona. Ruxshona, bugungi kunda qanday ishlar bilan bandsiz? Bugungi kunda yangi qo'shiqlar, yangi kliplar, yangi ko'rsatuvlar shu. Har doimgidek. Har doim shunaqa deysiz o'z. Hammaga shunaqa deysiz. Lekin bitta ham klip, bitta ham qo'shiq eshitmadim sizdan. Yo'q, yo'q. Siz menimcha Instagram sahifalarini kuzatmasangiz kerak. Yangi qo'shiq chiqardik 2 ta. Instagramda. Internetda. Internetda. Radiolarda ham aylanyapti, lekin televideniyega Oyna Jahon orqali hali chiqarilmadi. Endi, xudo xolasa. Endi, xudo xolasa. Biz ko'raylik yaqin. Albatta. Birinchi o'rinda sizlarga ko'rsataman. Bo'ldi, bo'ldi. Kimlar bilan hamkorlik qildingiz? Kimlar yordam berdi yaqindan? O'shalar haqida gapirib bering. Rejissyor bo'lgan. Endi hozir klipni endi suratga olmoqchimiz. Xo'jayinimni xudo xolasa shogirdlari olib bermoqchilar, chunki ustozga o'zini ishini ko'rsatish maqsadida ham yangi qo'shiq chiqarganmiz. Juda ham sho'x raqsbob, menimcha yoqadi. Sizlarga ham yoqadi va bizni tomosha qilib turgan muxlislarga ham yoqadi. Ana o'shanga endi suratga olmoqchimiz klipni. Va undan oldin ham yangi qo'shiq chiqardik. Hozirda yangi bastakorlar bilan ishlab ko'rishga harakat qilyapmiz, chunki bilasizmi, mana ko'p bastakorlar bilan ishlaganmiz. Bobur Umarov, Eldor Qayumov,
ko'p shoirlar bilan ishlaganmiz, iste'dodli. Lekin hozir yosh avlodni payt kelyapti. Yosh avlod oldingi ustozlardan o'tib ketishyapti. Va hozir yoshlardan g'oyalarni, qo'shiqlarni, ideyalarni, she'rlarni eshitsangiz hayron qolasiz, chunki zamon bilan hamnafas yaratishyapti va hozir hattoki oldin masalan 10 yil oldin biz yaratgan qo'shiq o'sha payt, o'sha davrda zo'r bo'lsa, hozir o'sha qo'shiqni eshitsangiz kulgili tuyuladi. Va hozir albatta Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Klipni olib bo'lsak, milliy telekanal orqali barcha muxlislarga namoyish etamiz. Xudo xolasa yoqadi. Sir bo'lmasa, o'sha yangi qo'shig'ingizda salgina aytib bering, salgina. Xo'p. Ikki qator bo'lsa, ya'ni ikki qator. O'zimni otdim quchog'iga ishqning, qanday kunlarni ko'rsam ham shukur. Yo'llar bizni to'rt tomon chorlar, qayoqqa xohlasang tap tortmay yur. Dara dara da don u yoq gitaralar. Shunaqa. Ro'shan ham shuq ekan. Juda o'ta shuq. Ruxshon opa, qoyil, ya bo'lish mumkin emas. Rahmat. Maza qilib raqsga tushadigan qo'shiq ekan. To'g'ri. Ruxshon opa, meni sizdan jahlim chiqqan. Nimaga deding? Nimaga? Siz har doim ko'rsatuvingizda bolalarni ustidan kulasiz. Bolalarni ustidan kulasiz. Bugun esa aksincha bo'ladi. Xo'p. Biz sizni o'zimizning savollaringiz bilan siqib suvingizni ichamiz. Bolalar nomidan o'chimizni olamiz. To'g'ri, to'g'ri. Tayyormisiz? Tayyorman albatta. Yaxshilab qulayroq joylashib oling men ham. Men savollarim og'ir bo'ladi, lekin ko'tarish qiyin. Xo'p, xo'p. Xo'p, mayli. Bolaligingizga qaytaylik. Xo'p. Mana men bolaligimda. Siz bolaligingizda? Siz hali ham bolasiz-ku. Yo'q, endi men 3, 4, 5 yoshligimda. Ha, 4, 5 yoshligimda. Ko'chaga chiqib yugurib yurardim. Sizchi? Kitob o'qirmidingiz? Yo, men ham ko'chaga chiqib yugurib yurardim. Kim bilan? O'g'il bolalar bilanmi? O'g'il bolalar bilan. Qiz bolalar bilan, o'g'il bolalar bilan. Ko'pincha qaysi o'yinlarni o'ynardinglar? Ko'pincha basketbol yaxshi ko'rardim. Maktabda qaysi fanlarni yaxshi ko'rgansiz? Albatta, musiqa fanini va chizish. Rasm. Rasm. Necha baholarga o'qigansiz? 5 4. 5 4? 3 yo'mi? 3 yo'q. 2-chi? 2 ham yo'q. Hamma shunaqa bo'ladi. Yo'q, rosta. Xolasiylik kundaligim oyim saqlab qo'yganlar menga. U kundalikka men ham qo'ydirmayman masalan. Kundaligimni yoshirib qo'yaman. Xo'p, mana pochchamiz. Xo'p, pochchamiz. Sanjar Matkarimov, rejissyorlar. To'g'ri. Siz nimaga qo'shiqchisiz, xonandasiz, boshlovchilikni ham, san'atkorlikni ham tashab, aktrisa bo'la qolmaysiz? O'zi bizda aktrisalar yetarlikda, to'g'risi. Men qilaman hozir aktrisalik, to'g'rimi? Aktrisalar ko'p bo'lsa yetadi. Ha, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, yoki ko'p bo'lsin, zo'r bo'lsin. Yo'q. Yo'q, endi men o'zimni aktrisa deb hisoblamayman. O'sha bir paytlar nechidir yillar avval kinolarda tushib qo'yganmiz suratga, lekin unaqa ja rollarni qotirib qo'ymaganmiz. Shuning uchun men o'zimni aktrisa deb hisoblamayman. Yo'q, hisoblamaysiz. Ruxshon opa, mana sizda ikkita farzandingiz bor-a? Ularni tarbiyalash qiyinmi? Endi tarbiyalash menimcha hozirgi zamon bolalarini oson emas. Sababi buni olib bering, uni olib bering. Yo, uni olib beringdan emas. Hozir sizlarning avlodingiz juda ham rivojlanib ketganda, gadjetlar, telefonlar, planshet, hattoki 2 yashar o'g'lim ham bemalol YouTube'ga kirib videolar ko'rmay ko'rdingizmi? Busiga o'rgatib o'tiradi. Shuning uchun hozir zamon bilan hamnafas tarbiyalanyapti bolalar menimcha. Bolalaringizga yolg'on gapirib turasizmi? Bo'p turadi. Ana, gapirib turar ekanlar. Bo'p turadi shunaqa. Bo'p turadi, ya? Bo'p turadi. Lekin ko'p yolg'on gapirmang. Bola uyda ko'rganini qiladi. To'g'ri, to'g'ri. Farzandlaringiz sizni qizg'anishadimi? Mana men oyimni qizg'anaman. Islom, senchi? Men ham qizg'anaman, faqat opa, uka, akalarimdan-da. Nima? Meni farzandlarim ko'rsatuvga bolalardan qizg'anishadi, shuning uchun ko'rsatuv boshlanishi bilan o'chirib qo'yishadi. Demak, o'zingizni o'zingiz ko'rmaysiz. Yo'q, menga afsus. Menga afsus, menga afsus. Aytdim, nimaga sizni ko'rsatuvingizni kam odam ko'radi desam? Yo, endi kam emas. Endi hamma, endi reytinglarimiz baland. Ko'rasiz, hali bizni ko'rsatuvimiz siznikidan ham oshib ketadi. Endi hammani ko'ziga oy ko'rinadi ko'ziga. Hop, Ruxshon opa, charchab qolmadingizmi? Zeriktirib qo'ymadingizmi? Yo'q, yo'q. Endi nimaga charchaysiz o'zi? Nimaga charchaysiz? O'tiribman-ku o'sha. Shu? Nimaga charchayman?
Ruxshona opa, siz o'zingizni mukammal san'atkor deb hisoblaysizmi? Yo'q, men o'zimni mukammal san'atkor deb hisoblamayman, sababi men ham hali shogirdlar qatori o'rganishdaman. Chunki ustozlar darajasiga yetish uchun bizga hali ancha bor menimcha. Agar mukammal deb hisoblamasangiz, nima san'at yo'lini tanlagansiz? Chunki bolaligimdan mana sizlarga o'xshab, sizlar ham san'at yo'lini tanlayapsizlar. Bolaligimdan shu narsaga qiziqqanman. Qo'shiqlar aytib yurganman, sahnalarda chiqish yoqar edi, yangi qo'shiqlar yozish yoqar edi va mana san'at yo'lini tanlab. Uyalganmisiz? Endi boshida menimcha san'atkor o'zi uyalmasa, qo'rqmasa san'atkor emas. Chunki mana bu yerdan chiqib kelishdan oldin ham baribir biz ham hayajonlanamiz. Hayajon bu oddiy holat. Keling, sizdan ikki qator ashla eshitaylik. Xo'p, qaysi qo'shiq? Menga yoqadiganim. Osmon aksi, o'sha. Qani? Osmon aksi, osmon aksi daryoda, gullar bo'yi, gullar bo'yi samoda. Kabutardek charxurib, kabutardek charxurib, sevgi uchar dunyoda. Kabutardek charxurib, kabutardek charxurib, sevgi uchar dunyoda. Yera. Hoy. Sastavilan to'yga olib chiqsam bo'ladimi? Juda zo'r chalchar ekan. Bolaligingizda tantiq, erkatoy bo'lganmisiz? Bo'lganman. Hamma bolalar singari o'zimga yarasha tantiq, erkatoy bo'lganman. Ha, bo'lgansiz. Maktab paytlarida darsdan qochganmisiz? Yo'q. Umuman. Qochmagansiz? Yo'q, qochmaganman. Bunaqasi bo'lmagan. Chunki darsda o'tirishni yaxshi ko'rardim va ko'pincha kamalak, komolotlar bo'lardi. O'sha yerga qatnashib, o'sha yerda yurib, shu ijodlar bilan shug'ullanib, konsert dasturlariga, har xil tumanlarga borib qatnashib yurardi. Tadbirlar. Ruxshon opa, davom etamiz. Xo'p. Hozir studiyamizga ruxsat bersangiz, jajji boshlovchimizni taklif etamiz. Ular sizga 10 ta tezkor savol beradilar. Boshlandi. Va siz tezkorlik bilan javob berishingiz. Xo'p, harakat qilaman. Marhamat, sahnamizga Zarminaxonni taklif etamiz. Shirinsiz. Assalomu alaykum, Ruxshon opa. Valaykum assalom, assalom. Sizni ko'rib turganimda juda xursandman. Men ham juda xursandman. Mening ismim Zarmin, qo'g'irchog'im Shahina. Qo'g'irchog'ingiz ham sizga o'xshagan, chiroyli ekan. Meshki. Unda savol bermas ularga tez va to'g'ri javob berishingiz kerak bo'ladi. To'g'ri javob bermasam nima bo'ladi? Faqat yolg'on gapirmang. Xo'p. O'zbekiston mustaqilligiga qachon ega bo'lgan? 1991 yil 1 sentyabr. To'g'ri aytdingiz. Voy assalom ey. Jahlingiz chiqsa nima qiladingiz? Jahlim chiqsa oshxonaga kirib maza qilib shokolad yeyman. Biz ham shunaqa qilsak bo'ladi. Shunaqa qilib ko'ringlar, rostdan zo'r foyda beradi. Chunki shokolad o'zi odamni kayfiyatini ko'taradi. Shuning uchun jahlingiz chiqsa shokolad yeysiz, sal kayfiyatingiz ko'tariladi, jahlingiz chiqqaningizda chiqib qoladi. Bo'l, sinab ko'ramiz. Sinab ko'ring. Ko'p uxlaysizmi? Yo'q, endi ja ko'p uxlamayman, chunki ertalab bolalarni bog'chaga olib borishim kerak. Kechga soat deylik 12 birlarda yotib, ertalab soat 6-7 larda uyg'onaman. Xonandalikni tanlashmi yoki boshlovchilik? Xonandalik. Nima uchun? O'zi men bu savolingizga boshqachasiga ham javob bersam bo'ladi. Men san'atni tanlayman. Sababi san'atning ichiga hamma narsa kiradi. San'atkor mukammal bo'lish uchun nafaqat boshlovchi, aktrisa, xonanda har tomonlama o'zini mukammallashtirish kerak menimcha. Ziyodan tanlashmi yoki Umidaxon? Ikkalasini ham. Tanlasa bo'ladimi? Yo'q, bitta. Endi Ziyoda Umidaxondan ancha avval chiqqanlar, Ziyoda opa va ular hozir ustoz darajasiga chiqqanlar. Albatta ustozni tanlagan bo'lardim, Ziyoda opani tanladim. Bojalar yoki Oybek Nigora? Oybek Nigora. Chunki Oybek Nigora eng yaqin do'stlarim. Nigora opani juda ham yaxshi ko'raman. Rostdan? Va ha, rostdan juda ham yaqin do'stlarim va Nigora opa bilan ko'pincha o'zi bizni endi shaxsiy sirlarni ham mayli ochamiz. Ziyoda, Umidaxon, Dilso'z, Madina Mumtoz, Nigora, Malika Gamberdiyeva va men alohida guruhimiz bor. O'sha yerda hammamiz birgalikda suhbatlashib turamiz.
yaxshi, yaxshi. Ismingiz nimasini bilasizmi? Sulu qiz, chiroyli, chiroyli yuzli sulu qiz, adashmasam. Ko'p yig'laysizmi? Endi ayol kishi menimcha yig'lab turish kerak, sababi bilasizlarmi, ayol kishi yig'lasa, mana sizlarning oyingiz ham yig'lasalar, ayol kishi perezagruzka deydi-ku. Ano kompyuter bir o'chirib yoqarasiz-ku, yaxshi ishlashni boshlaydi. Ayol kishi ham shunaqa bir yig'lavasa, yaxshi ishlashni boshlaydi. Qoil, qoil. Ko'g'ichog'im, shoshinglar, egalating. Nima qilib bering? Ko'g'ichog'im, shoshinglar, egalating. Nimasi? Erkalab bering, shoshinglar. Erkalab bering. Qo'g'ichog'im. Siz erkalab bersam-chi? Qo'g'irchog'ingizdan ko'ra siz shirin bo'lib turibsiz-da. Asal bo'lib, shakar bo'lib, sochlaringiz rosa chiroyli. Ha. Xo'p, bo'ldi, erkalab bo'ldim. Rahmat. Endi men ketdim. Siz o'zingizni e'tiyot qiling. Yana bizni ko'chatga kelibding. Xo'pmi? Xo'p, asalim, rahmat. Aziz tomoshabinlar, biz davom etamiz. MTV Show Kids'ning bugungi mehmoni iste'dodli xonanda Ruxshona Matkarimova. Ruxshona opa, endi chaqirib qolamiz. Yo'q. Hamma zo'r o'tdimi? Zo'r, juda zo'r. Bolaligingizda? Tez aytib yodlaganmisiz? Yodlaganmiz. Xo'p, bir aytingchi, qaytarishga harakat qilaman men. O'zbek tilidami? O'zbek tilida? Qani? Endi eng osoni g'ani g'ildirakni qizillatib qildiradi. Hamma mehmonimiz shu tez aytishni aytyapti. Oq choynakka ko'k qopqa, ko'k choynakka oq. Bunisi nima chiqdi? Xo'p. Shla Sasha pashasa, SSL sushku. Tushdi. Mayli, bo'ladi, bo'ladi. Hech qisi yo'q. Qaytarib ko'rishga harakat qilaman qanim. Boshdan aytingchi. Shla Sasha pashasa, SSL sushku. Shla Sasha pashasa. Buyoqni aytmayman. Buyoqni aytmaysiz. Xo'p, endi men aytaman. Xo'p. Qaytarishga harakat qilasiz. Xo'p. Bir to'p tut, bir to'p tutning tagida bir to'p turp. Bir to'p tutning tomiri bir to'p turpning tomirini turtib turibdimi? Bir to'p turpning tomiri bir to'p tutning tomirini turtib turibdimi? Qaytaring. Ana. Yo, lekin buni iloji yo'q, ortaga kechiringlar. Men bunaqa jazor boshlovchi emasman lekin. Yo'q, harakat qilib ko'ring, balki. Yo'q, yo'q, yo'q. Uni yozib bersangiz, 1-2 marta o'qib kelsin-da qolsin kerak. Mayli, yozib beraman, yotlaysiz. Bo'ldi, yotlayman. Bo'ldi, qachon ko'rganimni so'rayman sizdan shu tez ishni. Sizga o'xshagan zo'r boshlovchi bo'lsam bo'ldi. Bo'ldi. Ruxshona opa, hozirgi kunda kitob mutolaa qilib turasizmi? Albatta. Eng oxirgi o'qigan kitobingiz? Farida Afruz kitoblarini hozir o'qib turibman, she'rlarini. Shu, hozircha shu. Asosan hozir o'zim ham rus tilida she'r yozganim sababli hozir o'shani o'zbek tiliga tarjima qilishni harakat qilib ko'ryapman, to'g'risi. Yes, she'r yozasizmi? Rus tilida yozaman. Voy, shoira. Yana bitta qo'shildi galishga. Hurmatli teletomoshabinlar, mana MTV Show Kids'ga kelib Ruxshona opani yana bir qirralari ochildi. Ular shoira ekanlar. Jayl, shoira emas-u, sal. Endi she'rlarni o'qiysiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hozirgi kunda, hozirgi kunda bolalaringizga ertaga aytib turasizmi? Albatta, biz uxlashdan oldin bolalarimni yonimga yotqizib, biz shunaqa o'yin o'ynaymiz. Birinchi ertakni men aytaman, keyin qizim aytadi, keyin o'g'lim aytadi. Kim birinchi uxlab qoladi? Kim bir o'g'lim uxlab qoladi. Qizim bilan yana ertak aytib yotamiz va shu oxiri o'zi charchab ketgandan keyin ertak eshitib charchab ketgandan keyin bo'ldi, uxlaymiz deb o'ziga to'xtadi. Ruxshona opa, hozir mana shu joyda ertak to'qib moslashtirib aytib bera olasizmi? Mani va islommi? Sozandalarni ham qo'shing. Ha. Hani o'ylab turing, men ungacha e'lon qilib turaman. 2 daqiqa. Azizlar, MTV Show Kids'ning bugungi aziz mehmoni Ruxshona opa Matkarimovadan biz uchun to'qilgan ertakni eshitamiz. Qani, yoqsa agar like bosasizlar. Qani? Bir bor ekan, bir yo'q ekan, qadim-qadim zamonda milliy degan tomonda bir chiroyli aka-ukalar yashar ekan.
O aka ukalarning ismi Faxriyor hamda Islom ekan. Faxriyor hamda Islom kunlardan bir kun milliy shaharchasida bir chiroyli joy topishibdi. U joyga borishsa, u yerda bolalar juda ham ko'p ekan, har xil musiqalar yangrar ekan. Bir payt Islom Faxriyorga qarab, "Faxriyor, biz bu yerda o'zi nima qilyapmiz?" debdi. Faxriyor Islomga qarab, "Islom, kech shu yerda qolaylik. Qara qanday chiroyli, mana bolalar ko'p, musiqalar yangrayapti. Tabiat qo'yni, anu yerda olmalar pishyapti, yura olmaymiz" desa, Islom hayron bo'layotganmish. "Yetoba, nimaga biz shuncha vaqt davomida shu yerda yashab, bunaqa joy borligini bilmaganmiz?" debdi. Keyin bir chiroyli bola oldiga kelib, doira chalishni boshlabdi. Islom hayron bo'pti. "Ya tavba qildim. Siz qayerdan kelib qoldingiz bu yerga?" debdi. Doirachi esa u bolaga qarab, "Ismingiz Islom adashmasam?" debdi. "Ha, Islom" debdi. "Islom, keling bizni safimizga qo'shiling. Bizga o'xshagan yaxshi inson bo'lasiz. Yaxshi san'atkor bo'lasiz. Biz sizga to'g'ri yo'lni o'rgatamiz. Biz sizga musiqa chalishni o'rgatamiz. Biz siz bilan" desa, Faxriyor yugurib kelib, olmani bitta tishlab, "Islom, shu yerda qolaylik, shu yerda qolaylik. Menga bu yer yoqyapti" desa, "Nimaga yoqyapti? Biz o'zi qayerdamiz? Bu yerda nima qilyapmiz o'zi? Ota-onalarimizga nima deymiz?" desa, Faxriyor Islomni qo'ldan chiqib ketib, uzoqdagi turgan osmondagi bulutga ko'rsatibdi. Islom hayron bo'lib, "Men endi bu bulutlarni nima qilaman? Nimaga menga bulutlarni ko'rsatyapsan?" desa, "O'sha yerda tog' tepasidagi yozilgan yozuvni o'qigin" debdi. Islom yaxshilab qarasa, MTV Show Kids deb yozilgan ekan. Shu bilan Islom bu bolalar shaharchasiligini bilgan holda o'zini akasi bilan va do'stlari bilan do'stlashgan holda birgalikda qolib, baxtli hayot kechirib, faqatgina yaxshilik sari intilib, ko'rsatuvni va shaharchani ulkan darajaga olib chiqdi. Ba, men ahamiyat berdim-da, meni ismimni birinchi aytdingiz. Islommikini ikkinchi. Kejonim. Hey, Faxriyor. Men ismimni ko'proq aytdilar. To'g'rimi? To'g'rimi? Kel, urushmaylik. Aql yashaylik. Ruxshon opa multfilm ishlasak bo'lar ekan. Ha. Ruxshon production taqdim etdi. MTV Show Kids va Islom va Faxriyor. Qo'l ulaga sizlarga qo'l qoldim. Rahmat. Ruxshon opa, manmanlikka qanday qaraysiz? Endi manmanlik bilmadim. Salbiy qarayman-u, lekin menimcha inson yulduzlik kasaliga, manmanlikka chalinish kerak emas. Odam Lekin shu yulduzlik kasaliga keladigan bo'lsak, bilasizmi, yon atrofdagi muhitga ham bog'liq ekan. Yon atrofingizda sizni qancha maqtayversa, tepaga osmonga ko'taraversa, "Voy, sen zo'rsan, sendan zo'r yo" deyaversa, o'zingiz bilmagan holda yulduzlik kasaliga chalinib qolasiz. Sizlarning davringizda bu ota-onangiz haqiqatni gapiradigan, haqiqat achchiq bo'ladi, lekin haqiqatni gapiradigan ota-onalar. Meni sharoitimda bu turmush o'rtog'im. Shu osmonga chiqib ketayotgan paytingiz yerga tortadigan insonlar shu. Maqtov juda ham yomon narsa-da bir tomondan. To'g'ri. Maqtash yaxshi, kimnidir maqtasangiz yaxshi, maqtov eshitsangiz yaxshi, lekin maqtovni juda ham ko'p eshitib yuborsangiz, o'zingiz bilmagan holda osmonlarga uchib ketasiz. O'shanda o'sha payt sizga haqiqatni gapiruvchi inson kerak. Yon atrofingizda haqiqiy do'stlar bo'lishi kerak menimcha. Haqiqiy do'st bu yoshlikda albatta ota-ona, shu katta bo'lgandan so'ng sizlarni xudo xohlasa kelajakda turmush o'rtoqlaringiz bo'ladi menimcha. Yaxshi. O'zingizda ham shu manmanlik yoki yulduzlik kasal bo'lganmi? Hech, sal bo'lsa ham. Bo'lgan, to'g'risi bo'lgan. Onam juda ham qattiq ushirdilar, qattiq qo'l edilar va o'shanda ko'zimni ochib qo'yganlar. Bir konkursga borganmiz, esimda kichkinalik, bolaligim paytida.
Bir 12 yosh bo'lsam kerak, shu konkursda hamma maqtayvergan, maqtayver, o'z zo'r aytibsa, ha, zo'r, dahshat, ko'ynaging zo'r, o'zing chiroyli. Ko'zim ko'r bo'lib qolgan o'zi ham. Burnim ko'tarilib, maktabga borgim kelmay, nima qilaman maktabda? Nima bor? Nimaga o'qiyman? Zo'rman ko'p deb yursam, keyin oyim sekin yerga tushib qo'yganlar, tushuntirganlar o'tirib, suhbatlashib, gaplashib, keyin boshqa konkursga borganlarda boshqa konkursda mendan ham endi men zo'r aytaman deb aytmayapman-ku, lekin juda ham iste'dodli bolalar bor ekan. O'shandagina aytdilarki, inson qachon kamtar bo'lsa, o'zini bilsa, yerda yursa va faqat orzusiga qarab intilsa, o'shandagina yulduzli kasali chalinmaydi. Maqtovga chalinib ketmagan derdilar ko'p. Endi men zo'rman, men tanxomatsa baribir zo'rdan zo'r chiqadi, to'g'rimi? Ko'chirmachilikka qanday qaraysiz? Nimaga? Ko'chirmachilikka. Masalan, mana Yevropadan olib o'ziniki qilib olishgan. Ko'chirmachilik masalasiga keladigan bo'lsak, mana shu qo'shiq ko'chirilgan demayman-ku, lekin havas qilib olingan. Sababi bu Zinet Sali degan Turkiya estradasining eng yorqin yulduzini qo'shig'i va men sizga hozir uni tarixini aytib beraman. Bir xizmatga borganimizda Vodiyga, Namanganga borganmiz. U yerda bu qo'shiq juda ham yaxshi ko'rishar ekan. Va biz aytgan paytimiz, men bu qo'shiqni endi turk tilida xirgoya qilib yurar edim. O'shanda bir kishi oldimizga kelib, administrator oldiga kelib, shu qo'shiqni aytib beringlar degan talab bo'ldi. Uni minusovkasini o'sha yerda o'zida topib, o'sha yerda o'zida qo'yib, o'sha yerda so'zini o'zbekcha turkcha qilib aralash qilib aytdik-da. Qanaqa bo'lar ekan deb endi to'y hamma o'ynab yotibdi, hech kim sezayotgani ham yo'q. Lekin shu eski kelgan so'zlarni yozib ketaverdik. Shu bilan yaxshi ham administratorimiz video syomkaga olgan ekanlar. Xo'jayin oldiga borib, adasmani qarang, men mana shularni iltimos qilishuvdi aytdik deb ko'rsatsam, ularga yoqib qoldi, ma'qul keldi. Zo'r ashu, lekin zo'r chiqdi o'zbek tilida. Qanaqa qilib dedilar, shu turk tilini o'zbek tilini ozgina aralash qurilash qilib aytib ko'rdik, menimcha xalqqa ma'qul keldi desam, keyin shuni o'zbekchasini qilib ko'ramiz dedilar. Hop. Shuni o'zbek tilida qilib ko'rdik, yaratib ko'rdik. She'rini turk tilidan turk tilidagi bo'g'inlarni o'xshatishga harakat qildik va ochiq-oydin hammaga e'lon qilyapmiz, Zinet Salidan olganimiz, olganimizni. Bu ko'chirmachilik, o'g'irlikka kirmaydi. Bu faqatgina havas va shu insonga o'xshash niyatida aytilgan va hattoki Zinet Salini o'zlariga ham internet orqali murojaat qilib yozib yuborgan edik. Endi to'g'ri qabul qildilar, Xudoga shukr. Endi bu qo'shiq talablarga binoan bo'lgan, o'sha talablarga binoan bo'lgan va hozir o'zbek tilida yaratib yozganimiz sababli vodiyda bu qo'shiq juda ham tez tarqalib ketdi. Chunki u yerda bilasiz, har bir viloyatning o'zining usullari bo'ladi o'ynaydigan va aynan vodiy usuliga juda ham ma'qul keldi. Tezroq shu ashli milli kanalda chiqsin-da. Endi bir aytayap, vodiyda ko'p eshityapti deyapsiz qo'shig'ingizni. Agar boshqa joylarga borsangiz ham o'sha yerga to'g'irlab aytsangiz ham bo'lar ekan, to'g'rimi? Albatta, albatta, to'g'irlab aytsa bo'ladi. Uni turk tilida ham bemalol aytsa bo'ladi, o'zbek tilida ham bemalol aytsa bo'ladi. Endi biz O'zbekistonda bo'lganimiz sababli o'zbek tilida aytishga qaror qildik, chunki o'sha turk tilidagi ma'noni bizni xalq ham tushunsin degan maqsadda o'zbek tilida yozildi. Ruxshon opa, hozir siz studiyamizning markaziga chiqishingiz kerak. Xo'p, sakramaymiz qil. Yo'q, bizda bir shartimiz bor, lekin uni men emas, Islom tushuntirib beradi. Xo'p, qani? Marhamat. Ruxshon opa, mana to'g'rimizda ekran turibdi. O'sha ekranda hozir multfilm va ertak qahramonlari chiqadi. Sizning vazifangiz ularni kimligini aytishingiz kerak va o'sha multfilmdan bir parcha ijro etib berasiz. Qani? Birinchi rasmimiz, suratimiz, birinchi suratimiz. Mana Hakuna Matata. Tan taran taran tan. Bir narsa yo'q. Timon va Pumba. Yaxshi, qoyil. Ikkinchi suratimiz. Qirol she'r. Qirol she'r. O'xshatib bering qani? Bir. Agar xohlasangiz yordam ham beramiz. Yordam bera qoling. Zo'r bo'lar. Ha, bo'ldi, xo'p. Xo'p, qaysi joyni tanlaymiz? Men Pumba bo'lib turaman.
Xo'p. Qurolsher, qurolsher. Bizga bosqinchilar, bizni bosqinchilar hozir o'rab olishdi. Shunga nima qilamiz? Gapiring. Men bu joyini bilmas ekanman. Qisqa valanda. Amayla. Bizni so'ratamiz. Oh, mana. Yi. Afandimidi? Qaysi afandi? Nasriddin afandi. Bo'ldim. To'g'ri. O'xshatib bera olasizmi? Yo'q. Ko'rmaganmiz. Ko'rganman, lekin hozir esimda yo'q, chunki biz bolaligimizda ko'rganmizdi. Ashulasini ozgina bilaman lekin. Qani, mayli. Ketdik. Donboshida tog'ora, tog'orada zog'ora. Zog'orani yopolmaydi, dey cholu kampir ovora. Zog'orani yopolmaydi, dey cholu kampir ovora. Bo'ldi. Xo'yir. Rahmat. Keyingi suratimiz. Kupsuf. Kalabak. O'zbekchasida bo'g'irsoq. To'g'ri. To'g'ri. Qani? Men bo'g'irsoq, bo'g'irsoq, surpadagi un o'rvoq, qochib ketdim buvimdan, qochib ketdim bobomdan. Sendan qochish hech gap emas. Xo'p, to'g'ri dedi. Oh, mana. Buratino. Voy, Buratino. Bu taratarata-ta-ta-ra taratarata-ta-ta-ci taratarata-ta-ta-no taratarata-ta-ta-bu-ra-ci-na bu. Kingsa. Meni yoqtirgan multfilm Asterix va Obelix. Mana ko'rsatib bera olasizmi? Yo, lekin uni filmini ko'rganman, multikini ko'rmaganman. Men yordam beraman lekin. Xo'p. Qani? Asterix bo'lasmi, Obelixmi? Asterix. Shu kattaroq. Men Asterixman. Xo'p. Ketdi. Obelix. Obelix. Sen qozonga tushib ketganingdan beri uxlolmayapman, shuni bilasanmi? Bizga har kuni bosqinchilar keladi, lekin sen ishlama qilmasang yotasan faqat. Nima bu yerda men qulmanmi? Nima faqat men ishlashim kerakmi? To'xta, somsam yeb olay, gapirmay tur. Tezroq ye. Sal bo'lsa ham o'xshadi. O'xshadi. Xo'p, keyingisi. Masha. Endi buni o'xshatib bera olasiz. Masha. O'xshatib bering, yetdimi? Hamma bolalar uni yaxshi ko'radi. Topador. Masha bo'lasizmi, Medved? Masha, endi ana Masha. Masha, Medved bo'laman. Men Medved bo'laman. Sal yana ham tepara chiqavering. Ayiq bo'laman men. Qani? O'zi ayiq o'xshaysan. Маша, могли фамилию? Мен, мен че, о, айырда че, бары көріп қалдым. Сенге теге жалик қылды ма? Йок, мені, мені шкаладым мап қойды. Мән шумады? Оше. И, баке, баке, и, баке. Мен айбам еді баткен. Ан шкалады, шкалады бе. Йо, хаслашотти, йо. Хаслашотти, рулдан чик, рулдан чик. Эй, қойыр, шарпа, сізді актрисалық махаратыңызға гап болушы мүмкін емес. Актриса екен сөзі. Бізді көрсетуімізге келгеніңіз үшін сізге кетті рахмат. Таклиф қылғаныңыз үшін рахмат, ва албатта көрсету жүдейім, жүдейім қызықарлы болыпты, кайфиятым яна-ям көтарды. Ketib qolmaysiz. Bizning sizga sovg'amiz bor. Agar ruxsat bersangiz, sovg'amizni sizga taqdim etamiz. Juda ajoyib. Sovg'alarni yaxshi ko'raman. Arzimagan bo'lsa ham. Rahmat. Qani sovg'alarimizni olib chiqinglar, iltimos. Marhamat. Ye, rahmat. Kelsin. Xo'p. Juda ham zo'r sovg'a. Voy. Yoqdimi? Juda ham zo'r. Berib turasiz, iltimos. Qani? Ayizlar, mana Ruxshona Matkarimova yoshliklarida mana shunaqa bo'lganlar. Ruxshona opa, bu rasmingizni topish uchun juda qiynaldik. Bir bola topdi yo'q. Rosa qiynaldik lekin. Sizga yoqqan deb umiddaman. Juda ham zo'r, juda ham. Bu hozir mendan ham ko'ra meni oyimga yoqadi ko'proq. Bu 2-sinf, 1-mi? Bu 1-sinf. Birinchi maktabga chiqqaningiz. Birinchi maktabga chiqqan kuni. Yaxshi. Esda qolarlikim. Qadrli muxlislar, Kids Madi bolalar kiyim do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.
Azizlar, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz. Omon bo'ling.